Qizil deyapsizmi? Ishlayaptimi mikrofon? Avvalambor assalomu alaykum, Bekmurod musofirlar kanalining ashaddiy obunachilari. Buni biz yana Blogerimiz Qozog'istonga. ama blogerdir. Gransa, buni Sobir akamiz, buni mashinalari komfort 321 uchib borib qila. Qora ayiq dedingizmi? Черный акула. Черный акула. Assalomu alaykum. Bekmurod akamning kanaliga, подписчик lariga bizni mashina xizmatda. Hozir Komsomolskiy territoriyadan ikkita hamsoya qishloqlardan mana qishloqdoshlar, ha? Ha. Qishloqdoshlarni olib, inshaalloh chegaraga borib qaytib Shartiz kelamiz sog' rayoni. salomat. Men o'zim Shartizdan, Qaram uchastkadan aloqaga chiqinglar, любой vaqt связь da. Bekmurod aka mana ishonarli odamlarni topib reklama qiladi kanaliga. Kanalga подписаться qilinglar, laykni bosinglar, поделиться qilinglar. Beahamiyat bo'lmanglar. Imkon qadar olib borib kelamiz. Ichkarini ko'rsating. Mana hamma Keling, xesh operator. tovarlar. Aziz obunachilar, sizlarga men bir narsani tushuntiray. Shunday borasiz, buni mashinaga o'tirsangiz, mana bemalol o'tirib Сиденья lar отдельно, отдельно. Oyoqni uzatib, shunchasini men tushuntirib o'taman-da. Moshin, короче, qayerdan bilasiz, tog'a? Video. Yaxshimisiz? А куҷо мешед? Тоҷикистон, а? Тоҷикистон, бачаҳо, Тоҷикистон, ина. Қурғон, Аймарам, rayon Qabadiyon, ноҳияи Qabadiyon. Mana bizni orqada yana bitta bizni qishloqdoshni ham oling akamni. Qochib Qayerga yuribdi. qochasiz? Mana Qochma. men Nurdin akamni jo'natyapmiz. Nurdin akani граница olib borib kelamiz. Mana yaxshi borib keladi, kamchilik yo'q. Taksilar hammasiga yordam beradi. Ishonarli. Просрочный, takim фальшивый, hammasiga qoida javob beradi. Shaxsan o'zim 5-6 marta borib kelganman. O'zim olib borib Tavsiya qilaman kelganman. shu mashinada. Mashinada aylanib ko'rsating, mashin komfort, короче. Удар. Inshaalloh, Xudo xolasa, har kuni reyslarimiz bor, imkon qadar olib borib kelyapmiz aka ukalarni. Mashin lyuks. Qarangizlar qanday. Bu taraf ochilmaymi, bu taraf? Yo'q. Sobir aka, bu yana ham ochib. Biroz obunachilar, mana mashinada ishini ko'ringizlar. Muzika, nima, hammasi как qoidaviy. Alo. Ular buni choy, kofe bepul, короче. Assalom. Borib kulturni tomosha qilib borib kelasizlar. Gransiyaga. Xudoga shukr. Alhamdulillah, shu bizda. Mana mashinada yana qayta-qayta ko'rsataman, mana akalarimiz hammasi Qozog'istonga ketyapti gransiyaga. Bekmurod aka, aloqada bo'lamiz aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling, bizni yaqinga duo qilib qo'ying, sog' salomat bo'lib Yaxshi borib kelingizlar, mana mashin. Bolalar olib, bitta bolalarni yo'lda oladi. Oxiri Katinaga borib ketadi. Aziz obunachilar, mana konkretно mana 221 mashina Sobir akamiz gransiyaga ketyapti. Alloh taolo. Hali yaxshi boringizlar. Sobir aka, g'ayrat qilingizlar. Mayli, shu hozir romadesam, shu jam qilib qo'ymayman inshaalloh. Boshimni ko'ringizlar, telefonni o'zi tarzga qo'yamiz. Konkretно sog' salomat borib kelasizlar. Bu nasibda Qozog'iston Bashtakova granitsaga ketyapti. Bu mayli. Bora, ketdi mashina.